Assalomu alaykum barcha-barchaga hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli oila a'zolari, radnoylarim, jigarlarim. Bugun akalar. Bilmadim bir 10 mingdan oshib mashina olib ketdi. Agar polni simidan bo'lib ketdi, joy qolmadi. Hamma mashinasini olib chiqib sotib yotib turdilar. Demoqchi bo'lganim, shunaqa vaziyatdan foydalanib qolmasanglar bo'lmaydi. Sababi aynan anchadan beri pul to'plab yurgan bratlarimiz, niyat qilib qo'ygan radnoylarimiz uchun tallab-tallab chertib-chertib oladigan bozor bo'lyapti. Men bekarga aytmayman, o'y yakshanba kuni chiqinglar akalar, bozorga yakshanba kuni chiqinglar deb bekarga aytmayman. Sababi mashina juda ko'p bo'ladi. Juma kuni ham ko'p bo'ladi, lekin yakshanba kunlik darajada unaqa bo'lmaydi. Sizlarga 1500 puli borgan Nexia 1, Nexia 2 4300 kami bor, 4500 kami bor. Cobalt'ni ko'rsatdim o'rtoqlar, legendarni Lacetti'ni ko'rsatdim. Nexia 1, Nexia 2, Cobalt, Lacetti va oragan inomarka BMW'ni ham hech kimni xafa qilmagan holatda zo'r qilib video tayyorladim. Va hurmatli vatandoshlar, doim aytib keladigan gapim, usta bilan chiqishni maslahat beraman, hamda notariusda pul sanashga harakat qilinglar. Qo'lni qo'ydingizmi pulni sanang, undan oldin bir so'm pul bermang o'rtoqlar. Sizlarga shu do'stona haligi pobratskiy maslahatim bo'ladi. Va kanalimizda reklamalarni o'z yo'lga qo'yganmiz. Arzon narxlarda sotiladigan obyektingiz o'rtoqlar, sotiladigan domingiz, sotiladigan mashinangiz bo'lsa, bemalol Telegramdan aloqaga chiqasiz. Men sizlarga o'zim chiroyli qilib uylarga borib syomkasini qilib, biznesingizlar bormi yoki parda zavodingiz bormi, do'koningiz bormi, magazinizingiz bormi, mo'kingiz bormi, hammasini o'zim reklama qilib beraman. Shaxsan Mahmudjon kanalini borib, agar chiroyli professional kameralar bilan. O'zlar ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, yaxshi kunda xizmatlaringizda bo'ling, Mahmudjon doim sizlar bilan birga. Radnoylar, yaxshi kunda. Yaxshi ko'rishlar nasibsin. Birinchi o'ringa jonni qo'yinglar, qolgan hamma narsa topiladi. Urush ham sekin-sekin tugayapti, xudo xolasa. Kurslar ham o'ziga kelyapti. Sog' bo'linglar. Hozirgi holatda faqat sog'lig'ingizga e'tibor bering. Chunki ko'rib turibsiz, dollar 150 ga chiqib ketyapti. Akalar, qaranglar. Ozdiradigan mahsulotlarimiz bor, ozdiradigan opalarimiz so'rashadi juda ko'p. Xo'p, mana Black Panther bir oy davomida 10-15 kg ozdiradi. Mana Fazor planda mamluqa mahsulotlaridan juda ham yaxshi bilasizlar, 10-12 kg ozdiradi bir oy davomida. Original mahsulotlar qolaversa, gijjasi bor akalarimizga mana bu gijjani yo'qotadigan, simirtiradigan mahsulotlarimiz turibdi. Faqat bularni skidka bilan hozirgi holatda imni vaqt ko'rib turibsizlar, dollar ko'tarilib ketganda narx ko'tarmasdan ushlab turibmiz sizlar uchun. Videoni past nomer qoldiraman, telefon qilinglar. Akalar, 3750 ga 2005 lux konditsioner mashinasi sotilibdi. Kraskasi qanaqa hokim? Kapotda bor. Bo'laveradi, qulluq bo'lsin akalar. To'ylarga minglar, ko'rib turgan bratlarimiz ham bittadan light gumbullatib qo'ylar o'rtoq. Sizlarga nasib bo'lsin, mana shunaqangi mashinalarda minish. Va bu tomonda mana Alius. Bu narsa deb qo'ying endi Alius. Assalomu alaykum hammaga. Do'stlar, Andijon mashina bozoriga kelganmiz. Xudolasa havo yaxshi bo'lib tursanglar, videolarni ko'pgina qilib olib e'tiboringizga havola qilamiz. Sizlar albatta bittadan like akalar, kanalga obuna bo'lish. Uzoqlashmanglar kanaldan akalar. Do'stlar, bizda birinchi mashina Bordeaux svetda Nexia 1 99-yil ishlab chiqarilgan, faralarga mana bunaqangi anti-tumanga qarshi o'rtoqlar naklekalar yopishtirilgan va avtomashina mana sizlarga birinchi o'rinda balon qismlari. Xo'p, akalar, 14 razmerdagi yumshoq balon 95 ga, bu yog'i 65 holatini ko'rasizlar. Aka, qanaqa buni kraskasi? Buni yaxshi chiqdi. Qayerdagi mashina? Biz bosgan. Kaltak, paltak, unaqa narsalar, oldi, orqa. Pusitlar radnoymi? Pusitlarimiz radnoy, unaqa og'ir kaltagi yo'q, hurmatli do'stlar, ko'rishlar mumkin. Hamda tomoshani mana sizlarga salon qismlari. Linoleum polik, Lacetti rol, eshiklarimiz kojinni yafshibkalar holatlari hamda stoykalarning ko'rinishlari mana sizlarga holati. Pam qismlarining holatlari, barlar kojinni. Aka charchamayapsizmi? Magnitofon, torpeda, yurgan akalar 442 mingni ko'rsatmoqda. Va avtomashinaning patologlarining holatlari. Xo'p, aka dokument qanaqa buni? Bitor adala bo'yiga. Texnik holatidan gapiring. Motor, xadavoy, korobka. Rasoti yo'q. Benzinga yuramı? Benzinga yurmaydi. Motor, xadavoy, korobka ham yo'q, joy-joyda. Qani chokan tortib qo'yinchi bir. Avtomashinaning motorlarimiz Sons tramblyor motor, akkumulyatorlar, antipresslar, vez gidravlika, mana kabi podramniklarning holatlari va gazlar o'rnatilgan bu tomondan ham ko'rinishlari. Ustitr chokan ustitr. Ustitr o'ziniki mi almashganmi? O'ziniki radnoy, xudo xolasa behijolat tugamlayapti. O, qo'lim ham qisib qoldi. Va hurmatli do'stlar, chap tomondan ukam deganlarga mana holatlari. Orqa eshik tomonlari, pastki qismining ko'rinishi, ichki krilalar, balonlar, devo kalpa o'ziniki original, hamda avtomashinaning bu tomondan ko'rinish choklari,
temir metan gaz balon, zapas balon. Mana bunaqangi demokrat kuluch. Pollarini ukam deganlarga mana sizlarga pol qismlarining holatlari. Hamma avtomashinaning o'ng tomonidan ko'rinish choklari. Nech pul aytayapsiz akam? 3000. Variant. Variant yo'q, 3000 kamini qilib beramiz naqd pulga. Barterchi barter akam buni. Barter ham yo'q. 21-22 ta shtiriga sanayman desa. Yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 95lik. Aha. 090-2097. Bozoringiz bersin akam. 95lik 090-2097. Bemalol telefon qo'yasiz o'rtoqlar. 3000 kami bor, 99-yil ishlab chiqarilgan. Hamma yo'lga javob bezgidravlika benzinga yurmaydi. Mana sizlarga buferi qorasidan ko'p so'ragan bratlarimizga. Nexia 1 ni puliga Nexia 2 olaman deydigan bratlarimizga mana. Yilini aytcha akam buni. 2009-yil ishlab chiqarilgan stanovniy svetda kraskasichi. O'ziningimi radnoy? Shpaklovka bo'lgan mashinada aka? Yo'q, shpaklovka. Do'stlar, xudo xolasi o'ziningi radnoy. Motorlar ko'ryapsizlar, probeg qancha edi? 560 ming. Motor, hadavoy, korobka. Hamma yo'q zo'r-a? Gidravlika. O'rtoqlar, podravnik, antipresslarning ko'rinishlari. Xo'p, balonlarni ko'ryapsiz o'rtoqlar, balon holatlari, rotation balon, kalpaklar ko'rinishi, hamda avtomashina mana sizlarga ichki saloni. Ye. Qutlari bilan o'rtoqlar, mana. Bir qator ustiga tekshirtirib olar ekanda. Behijolat. Ustiga bir qator tekshirtirib olar, behijolat. 100 ota olamiz. Linonim polik, sizningchi xol. Mana bar. Chexumlar orqa tomon patronlar. Bir qop temirga sotib olamiz o'rtoqlar demoqda. Tekshirtirib, minib ko'rib, yoqqani pul sanuradi. Afshivka salon luks o'rtoqlar. Xo'p akalar. Dokumentlar behijolat. Benzin yuradi. Plex orqa tomondakilar. Zadniy vid kamera. Hop. 100 talik temir metani. 100 talik temir metan va pollari ukam deganlarga pol qismlari, zapas balon, bu tomon choklari va bu xot ko'rinish chok qismlari hamda mana sizlarga ko'rinishlari. Narxi nech pul ekan buni? 4500 kamini qilib beramiz. Turdi pastda shtiriga bitam. Bitmaydimi? Varianti nima deb qo'y? 1500-2000 pulli borga chiqaveraman variantga. Ya uzoqqa chiqmaydi. 2 oy 3 oyga. Do'stlar, 2 oy 3 oyga 1.5-2000 pullar bo'lsa, mayli variantini gaplashamiz. Insofli, diyonatli bo'lsinlar demoqchi. Barterchi, deb o'xshaydi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 848. 848. 4017. 4017. Agar mana variantga minaman deganlarga 2009 minib ketaverasiz. Barter variant naqd hammasini chiroyli qilib beraman akam. Sog' bo'ling akam. Hozir akam. Aka, yili nechchi, 12mi bu? 12. Aka, Kobalt so'ragan bratlarimizga qop qorasidan 2012-yil ishlab chiqarilgan. Ko'raverasizlar holatini, GoPro balonlar. Mana 15 razmerdagi holatlari. Kraskasi qanaqa buni? Yurganichi? 280 ming. 281724 km. Paysa 2 aka. Ikkinchi paysa Linonim polik chexollar, ko'ryapsizlar-a? Hamda stokerlarning ko'rinish holatlari, avtomashinaning bu tomonidan ko'rinishi, pastki qismlarini ukam deganlarga mana. Aka, qayerdagi mashina? Dokumentlar qanaqa? Linonimlar qilingan, Shahrixonni mashinasi o'rtoq-a. Dokumentlar chista, mana sizlarga salon holatlarining ko'rinishi. Hamda orqa tomon pataloglarning holati. Chexollar mana bunaqa ko'rtoqlar, barlar bor o'z o'rnida. Orqamo qizilmi? Ay bagaj. Qaysi ro'ka? Mana. Texnik holat qanaqa? Motor, hadavoy, korobka. Zo'lar sukam zo'r deyapti. Chiroyli qilib tekshirtirib olasizlar aka ustingizlar bilan. Mana sizlarga holatlari, gazlar bor. Motorlar, antipress, gidravlika, ABS tormozlar va bu tomonda ko'rinish holatlari, akkumulyatorlarning holati. Yaxshi. Motorlari xudo xolasi ukam behijolat deyapti. Texnik holati yaxshi demoqda. Shahrixondan juda ko'p mashina chiqqan ekan bugun ko'rdik o'rtoqlar. Temir metan gaz balon, zapas balon, damkrat kuluchlar bor. To'rtinchi ekan bir pollarini ko'rsatib qo'y. Mana holat. O'zi haydab yurgan mashina. Nech pul deyapsizlar uni aka? 7800. Variantchi? Yo'q, varianti yo'q. Top toza deyapsizlar kraskasini. Betno ruxtovkachi. Ko'rsatib olaveraman. Bir qator tekshirtirib olaverasizlar, xohlasizlar akalar. 7800 kami bor.
Yetten atrafı bir tane maşın eke? Çı bana atrafı verdi. Bankten pulu veremen de saç? Pulu ver. Devoge barter için? Pulu ver. Barteren pulu uğradı, bankten pulu verislerin pulu uğradı ortalar. Nahtken hem gelişemiz, numeri zaten koyun. 90-569, öntör öntör. Nahtken hiç bilir miyiniz? 72. Oldu ki, bozarız versin. 7200 kılıçtı verilmepti ortalar. Kaysana, yeline çökem. 13. Dostlar 2013 Stanley Svet'te top toza yürgeni kanaka 330.000 330.000 yürgen Petno Rıhtofkeler çi Rıhtofkeler çi Rıhtofkeler çi Rıhtofkeler çi Rıhtofkeler burakken ve Körüşlerim mümkün motorlarını sırası açı görsetemeyiz. Gazları bor görüyorsunuz motor holatları 1.5 Gidralika Antipres akumulatorlarının korunuş holatları yakşı. Aka motor hadavoy karobka kamchilik yo'q mashinada. Javobi meni beraveradi. Dostlar, signalizatsiya o'rnatilgan. Balonlarning ko'rinishi atrezo 15 razmerdagi balon. Xo'p, do'stlar, ichki salonlar. Pozitsiya 1, linonum, polik sideniyalar, chexollar, barlar, orqa tomon patalok ko'rinishlari. Va mana ko'ryapsizlar holatini. Qayerdagi mashina aka? Paxtavot. Paxtavotning mashinasi ekan o'rtoqlar va bu tomondan chiqib tushish joylarining ko'rinish holatlari, kirlarning ko'rinishi, kalpaylar akalar. Orqa bagajni oching chokam. Xo'p do'stlar. Men aytgan nima bo'lgan? Chiziq ketgan ekan o'rtoqlar. Bir narsa chizib ketgan ekan. Aka, orqa tomonda temir metan gaz balon, mana holatlari sizlarga. Arra arqon dekonchilik. Yashayam akam. Neç pul atıyorsun bunu? 76 7600 Kamı bor? Kamı bor. Variant için? Yok. Barter çok hem? Bunu var barter. Bankten pulu veremen nesi açın? Bunu var. Devoga orta olar barter bor. Bankten pulu veremen nesi çelişemiz. Nahtke 76 Kamı bor mu? Kamı bor. Yettini pasta bir tane ki? Bitmedi mi? Yettini atrafı da bitti. Nömeri zaten koyayım. 93'lük. Aha. 699. 699. 22. 22. 61. 61. Eğer alakaya çıkabilirsinizler. Ajdan yolları çekin. Yok, ajdan yolları. Bırak 1000 doların 20 günge malım var, koyayım var, satamın neyin ya? Yoktu, onusunu kılıyoruz. Onusunu kılıyoruz. Eğer telefon kılıyoruzlar. Görüşü nasıl? Yeni net çöken bunun? Kimim o? Kraskasçı. Bir kanal gelin, bir nasıl koyayım Brett? Kanal yazıp mı? Aha, bana ağız gapırın, canlı evre git yaz. Selamünaleyküm. Evet. Brettler, hem de canlılar. Öy musafırda yürüyen kele öküler. Dikilat gümbül atamız bana. Mahmut Can'la görüşü nasıl kıldı? Abunatçımız her daim bana zor videolar oluyordu. Süper. Sonra gelinlerimi çıkarıyor. Kaçan ki gelin sakin bozor. Bozor gibi sentiyavrda ki gelin mi? He. Şu beç hoş hazır geldin. Yok yok, kek Türkmen bozor ya. Ben size orkali, ben doğalı süper gogem mi? Ben zaten bana yakış bir gogem, ne yaptın? Ne yapsın? Şimdi ben özüm ben körüşü nasıl buldum? Neçin bir gogem süper? 13 aldım. Neç bir gogem? 130 bin aldım. 130 bin gogem? Nakka aldım, 5700 gogem aldım. Toza? Toza, şimdi kutu yana kadar bu. Kaysikki o. Kaysikki, gensi. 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 Yakış bir gogem. Şerzin olmadı. Ana bozor kelsanglar shuni aql akamizga o'xshab kelib ko'rishib ketinglar bratlar. Bunda birarg'i bratlar bor. Ey Mahmudjon tursak-ing o'tib ketar. Kameramni deysan qotishib ketasizlar. Salomni yo'llaringlar akalar. Tekin. Yo pul oldingmi siz? Pul olgan bo'lsam ayting. Sog' bo'ling. Ko'raveramiz. Ko'rishamiz. Aka sog' bo'ling. Yaxshi kunda ko'rishamiz. Ana o'zimiz brat ketdi. Ha, 2010 bu. 2010 82. Ikkinchi pay 4 dollar oppoqdan 298 ming yurgan kraskasi nima debdi aka? 30% bor. Petno rixtovkalari ham bor. Shpakilovkachi. Shpakilovkachi yo'q. Bor yo'q. Dokumentni nima deb qo'ying? Dokument Andijon shaharda shu любой hujjat bitora. Любой hujjat bitora. Olaveradi. Do'stlar, kumxo balonlar bilan ko'rishlari mumkin. Razmerlari o'sha 205 ga 65, 15 yumshoq balon, ko'ringlar kirlarining holatlari, kalpalari. Hamda avtomashinaning orqa tomonidan uka jonim degan bratlarga mana temir metan gaz balonlarimiz. Aha, zapas balon, pollarning holatlari yaxshi, hamda avtomashinaning o'ng tomonidan ko'rinish chaqlari, chap tomonidan ko'rinishlari. Labovga mana bunaqangi plekslar o'rtoqlar. Aka, texnik holatidan gapiring. Motor, hadavoy, korobka.
Motorda asfalt yok. Aha. Hada o hamı yok, zor tuttu yumuşak balon. Karobkası çim? Karobkası hamısı doğru, hamısı zor. Tuttu yumuşak balon, karobkaları hamısı joy-joy durdular, rulları kuruyapsalar. İçki salon, patologların halatları, salonlarımız lüks, mana sizlerge eşiklerinin halatları. Bu da oğlu sükem, çıralı kıvıramın yaptı, bir hece olat. Mahmudjon kanalından sizler orta onu. Skitkeleri bor. Şumke gene polniyen? Tamam, turalaşıgım şumke. Mana kadar. Orka kapatlarım şumke. Oldu tamamdan yaptı maşin, yani korunuş halatları. Şükem bir hıca oldu yaptı. Şumkan yorvara işin kıpıyganımız. Bru 8 motor, kondisyoner, hidravlike, akumulator. Dostlar, padravnikli halatları ve gazlar oranatılgın. Dilerbek, kalesi. Bu da olası hem yok, joy joy diyem. Neç bildi aslı bunu? 6800'de. Variantçi. Variant kabar da devo mashinaga barter kelishdi. Naqdga to'g'riga 6 ga bitta Do'stlar, barterga kelishdiramiz devo mashinalarga variant kelishdiramiz. Bankdan pul bersa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99313 170. Ajdaniyasi, ajdaniyasi. Yo'q. Ajdani yo'q. Maslahat qilamiz o'rtoqlar, odamiga qarab telefon qilaverasiz, glavniysi mashina yoqqan bo'lsa bo'ldi. Mana kelar holat. Agar Inamarkaga qiziqqan bratlarimiz kelaverasizlar, anasizlarga sakka diskalar bilan BMW'dan ko'rsatyapman. Qop qora qilib, mana faralarga plexlardan tortib qo'yibdi bratlar. Xo'p, aka, yili nechchi buni? 92-yil ishlab chiqarilgan. Nima deb qo'yadi? Texnik holat, xarakteristikasi, kraskalari qanaqa buni? Kraskalari 30-40% bor. 30-40% bor. Aha. Holatlari motor qilingan. Aha. Hadovlari qanaqa? Hadovoy qilish kerak. Hadovoy qilish kerak. Motor korobkalar, ramalar. Bu ko'rayotganlar uchun endi birinchi o'rinda hammaga zapchas qiziqda buni. Qayerdan muammo emasmi topish? Yo, muammo. O'zimizda boradi. Do'stlar, eshitdinglar, xudo xolasa behijoy telefon qilaverasizlar, zapchaslarga umuman muammo bo'lmaydi. Va mana sizlarga balonlarning holatlari, Austin balonlar, sakka diskalar ko'rinishi. Xudo xolasa ukam chiroyli qilib beraman kelishtiryapti. Pul kerak, shuning uchun sotyaptikam. Va avtomashina mana sizlarga o'rtoqlar tepalardor luklari bilan. Salonga keladigan bo'lsak, linonim polik eshiklarimiz, afshipkalar kojinni, hamda stokalarning holatlari, tom qismlari, sidenchi xo'llarimiz kojinni. Aka charchamayapsizmi? Mana pioner kolonka, torpeda va orqa tomon ko'rinishi patolog holatlar. Orqaga pardalar tutilgan. Endi saharlabdan kelganmiz, ancha-muncha salon qorong'i bo'lib qolishi mumkin o'rtoq, shuning uchun ayib kelib yurmaysizlar. Xo'p, akam, qani bu oldi orqasini oching-chi. Mana holatlari. Oching-chi akam. Mana, hurmatli do'stlar, motorlarning ko'rinishlari, obyomi qanaqa bular? 1.6mi? 1.8. 1.8 o'rtoqlar, mana panoramiklarning ko'rinish holatlari. Aytib o'tyapman, zapchasida umuman muammo yo'q, topilaveradi deyapti. Motorlari sozmi aka? Motor rasxodlari? Motor rasxodi yo'q. Xo'p, bunda hozir benzinmi, gazmi? Gaz, metan. Metan, 90 tali. Benzin ham ichami? Yuray benzinga? Nechta ichadi benzin? 15 tadan oshadi. 15 tadan oshadi. Oho! Eshitinglar o'rtoqlar, yengil gaz yurib boringlar. Benzinga havas qilmanglar, ammo gap yo'q, 15 tadan oshib ichayotgan do'stlar. Mana sizlarga holatlari, chiqib tushgan joylar orqa tomon. Ko'rinishi. Siz hozir generalnidasiz. General. Dokument bitta o'radi? Dokument bitta yuradi o'rtoqlar. Hozir akamiz o'zi generalnida yuribdi. Mana sizlarga orqa tomon ko'rinish holatlari bagajlari. 90 tali temir metan gaz balon. Mana bagaj holatlarining ko'rinishi, bu tomondan ko'rinish choklari va o'ng tomondan ko'rinish holatlari. Nech pul deyapsiz akam buni? 3500 kamini qilib beramiz. Variantchi variant. 2000 bersa variant kelishaveramiz. Bo'laveradi. Devoga barter bor. Bor. Bir narx qildim aka, oshna o'g'aniga ko'rsatdingizmi uyda? Ko'rsatdik. Nechiga bermadingiz? 29. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. 90. 526. 526. 96 94. 96 94. Sog' bo'ling akam. 92-yil ishlab chiqargan BMW 3500 kami bor, 2900 ga berilmadi o'rtoqlar, 2000 pul borga variantga beramiz va barterga devo mashinalarga kelishaveramiz, telefon qilaverasizlar. Agar eng so'nggi VIP-skalardan Nexia 1 2008-yil ishlab chiqarilgan, mana sakka diskalari bilan ko'raverasizlar. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi petnolari bo'lgan boshlaydi. Oldi orqa pechat. Oldi orqa pechat. Uzidi radnoy. Radnoy. Umuman tegilmagan. Tegilmagan. Yurgani qancha aka?
300 000 yurgen, 2008 ortalar bana hidrolikalar bilen antipriz, patranın halatları, motorların korunuşu nusitirler uken bu da olası bana bir çaddi yaptı korurası ve bu tamamen korunuş halatları kadar aka teknik halat kanak motor, hadavoy, karupki ototene uken, bir hidrolatıya bana sarge patranın halatları gazlar korunatılgın benzin güremi? Yürüdü benzin güremi yürüdü yazlar bor mana blassa balonlar akar ko'rilar holatini. Sakadiskalar 14 razmer yumshoq balon. Hamda nikel ruchka va ichki salonlar. Linonim polik sidinya chexollar, kojin yaralash chexol hamda ichki salon patologlari. Dokument bitiradi akam. Xohlaganda kim? Xohlagan dokument bo'laveradi. Salonlarimiz luks mana. Pastki qismlarini ham ukam ko'rsatadiganlarga hamda stoykalarini ham ko'ringlar. Xo'p. Hamda dostlar, mana orqa tomon ko'rinishi, eshiklarning holatlari, kirlarning ko'rinishlari. Yaxshi, va orqa tomondan 4 teshik shumka. Temir metan gaz balon, 4 teshik shumka deyapti. Damkrat kuluch. Pollari mana, hurmatli do'stlar. Aha. Choklarning ko'rinish holatlari hamda o'ng tomonidan ko'rinish choklari. Nech pul aytyapsiz aka? Uni 42dan sotib beraman. 4200 ozgina kamini qilib beramiz. Barter yo'llari-chi? Devoga. Devoga plus minusini gaplashgan holatda mashinangizga qarab bemalol telefon qo'yasizlar o'rtoqlar. Yaxshi aka, bankdan pul bersa bo'laveradi. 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 Hali ma'lum bor, qo'yim bor deganlarga ajda ne bo'laveradi? Bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying. 93 li. 780 81 88. 780 81 88 93 kodi bilan 2008-yil ishlab chiqarilgan petnolari bor, pashlik toza mashina bemalol telefon qo'yasizlar. Bo'laveradi. Mahmudjon kanalidan sizlar o'rtoqlar chiroyli qilib beraman ukam demoqda. Sog' bo'ling akam. Bitta kapotda va kriloda petno, kapotda kraska, petno kriloda. Bo'laveradi do'stlar, mana yangiroqdan o'tgan safar zakaz qiluvdinglar sizlarga. Nexia 2 2016-yil ishlab chiqarilgan. Rangi oppoq. Qayerdagi mashina akam? Asakani mashinasi. Dokumentlar bitiradi. Mana aka, balonlarning ko'rinish holatlari. Kirlarning ko'rinishi o'zlar baho beraverasizlar. Liboy dokumentga bitiradi akalar. Hamda avtomashinaning oldi tomonidan ko'rinishi holatlari. Oldi pechatmi? Do'stlar, ko'ringlar. Akkumulyatorlar Atlanta akkumulyator, gidrolika, antipriz, patranuklarning ko'rinishlari. Motorlarimiz mana sizlarga holatlari. Gazlar o'rnatilgan. Ko'p bratlarimiz mana shu patranuklarni ham yorib tushib qolgan bo'lsa o'tib ketmasin deganlarga ko'rishlari mumkin holatlarini. Bu tomon ko'rinishlari, oraliqlarini ham ko'rasizlar akalar. Chat qismi deb qo'yadi-yu. Shunaqa joyi. Aka, nima kamchilik bor? Texnik holatida motor, hadavoy, korobka minishga tayyor. Ustiga tegilmagan u mana? Yo tegilganmi? Yo'q, yechilmagan. Yechilmagan u. Petnosi bor. Bo'laveradi. Mana aka. Eshitinglar, va salonlarga o'tadigan bo'lsak, signalizatsiya, pavorotnik, ichki salonlar. Zavod qilamiz. Linonim qilamiz, poligi bor, sidinya chexol, barlar mana sizlarga, richaglar o'rtoqlar hamda orqa tomon ko'rinishlari. Eshiklarimiz podyomnik elektronik ko'targ'ichgich hamda pastki qismlari. Yili yangi, haha, yangi o'rtoqlar 16. Yaxshi. Yurgan qancha dedingiz buni? 286 000 yurgan. Xo'p. Va orqa tomon bagajlarini so'ragan bratlarimizga. Temir, metan, gaz balonlarimiz va pollari, zapas balon, tamkrat, kruch, pol qismlarining holatlari. Yaxshi, hamma avtomashinaning o'ng tomonidan ko'rinishi, choklari, chap tomon holatlarini ham ko'ringlar. Narx qancha aka? 6200 ozgina kami bor. Variant chi variant? Bank beramiz. Barteri gaplashamizmi? Liboyga kelishaveramiz. Bank variant farqi yo'q, bo'laveradi. Variant bormi yo'qmi aka? Bor variant. Necha puli borga? 4000 puli borga. 4000 puli borga 2016 Nexia 2 minaman degan bratlarga variantini chiroyli qilib beraman deyapti. Xullas Liboy yo'liga yuraverasizlar. Aka, naqdga bermaganlar bo'ldimi? Yo'q, endi naqdchi. Nomeringizni aytib qo'ying. 97272 4488. 97272 4488. Hamma yo'lga javob. 2016-yil ishlab chiqarilgan, 280 ming yurgan, 4 ming puli borga o'rtalar variantga beraman deyapti. Bemalol telefon qilaverasizlar. Agar kamroq yurgandan bo'lsin ukam degan bratlarga, mokri svetdan zakaz qilgan bratlarga 2015-yil ishlab chiqarilgan, mana aka,
yirik planda ko'rinish ko'ryapsizlarmi? Endi quyosh yo'q, ancha-muncha qorong'i bo'lyapti, aytib kelib yurmaysizlar o'rtoq, sifat uchun. Kraskasi qanaqa buni? Top-toza. Betni o'rixtovkachi? Betni ham yo'q, o'rixtovka ham yo'q. Gap yo'q, sons gibrid motor, konditsionerlar bor, Delcor akkumulyator, gidravlika, antipress, padrami. Ana kar holatlari. Kraska top-toza, oldi orqa pechat, usilitr radnoy. Motor xadavoy korobkalarichi. Korobkalar ham yo'q joyda to'xtalasiz. Motor ochilmaganmi? Motor yo'q. Ochilmagan, 90 ming yurganlar. Qayerdagi mashina aka? Sharxon. Shahrixon. Do'stlar, mana ko'rasizlar, balonlarning holatlari, balonlar lekin o'rta holatda ekan. Yangi deya olmayman. Signalizatsiyalar o'rtoqlar hamda salon. Salonlarimiz lux o'rtoqlar. Значит, Sons Hybrid Lux konditsioner bo'lyapti. Chexollar bar, magnitofon, torpeda. Orqa tomon, aha, patologiyaning ko'rinishlari va avtomashinaning bu tomonidan ko'rinishi. Eshiklari polni, avshipka, elektronik, ko'tarib tushirgichlar holatlari. Yaxshi holatda ekan mashina o'rtoqlar. Svejiy holatda, aytib o'tganingiz Lacetti rul va avtomashinaning mana sizlarga holati, chiqib tushish joylari. Aha, ichki holatlari. Yaxshi. Xo'p, akalar, orqa labovoyga chiroyli qilib plex tortib qo'ygan hamda metan temirmi? Metan temir. Temir? Temir metan, zapas balon, damkratlar, qani okam, kulishlari, pollari okam deganlarga mana sizlarga pol qismlari. Yaxshi, zapas balon darji tushmagan. O chiziqni ko'ryapsizmi? Tushirmaganmiz, yo'q. Gap yo'q. Nech pul deyapsiz aka buni kelishtirib? 7200 deyapsiz. 7200 kamini qilib beramiz. Variantchi, variant. Variant yo'q, faqat naqd. Barter yo'llarichi? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqdga pul kerak. Bo'laveradi aka, bir 64-65 larga. Anaqa? Cha balantroqda gaplashamiz. Bankdan pul beraman desak aka? Yo'q, faqat naqdga. Nomeringizni aytib qo'ying. 94-102-35-85. Sağ olun aka. 94-102-35-85. Dostlar 2015 90 ming yurgan top toza. Hali Rossiyada ishlab turib zo'r mashina minaman deydigan bratlar uchun mana shu mashinani tavsiya qilaman. Shaxsan menga yoqdi to'xtalar. O'ta svejiy ideal holatda ekan. 8. Dostlar, Nexia 2 da davom etamiz. 2008-yil ishlab chiqarilgan stalnoy svetdagi avtomashina Nexia 2. Kraskasi qanaqa aka buni? 65 orqa eshigini betida. Nima shpakrovkasichi? Charchamayapsizmi? Shpakrovka yo'q. Yurganichi? 220 ming yurgan. 220 ming yurgan. O'zini haloli, benzinda, gazchi gaz. Gazi yo'q, qo'yilmagan. Umuman qo'yilmagan. Benzinda yurgan. Nechta ichatgan benzini o'zi? 6.5-7 ichatgan. Usitlar radmi yoki? Pachka ham yo'q. Ham yo'q pachka. Motor, xadavoy, korobka? Ham yo'q, o'zi polni shu mizalasi. Do'stlar, ko'ryapsizlar. Polni shumka qilingan deyapti, hamma yog'i behajol go'zal holatda. Bir qator ustalarga tekshirtirib, yoqqan joyga pulini sanaverasizlar. Balonlar, kirlar, hamda avtomashinaning mana sizlarga salonlari. Linonum polik, sidinya chexol, magnitofon, torpeda, ichki salon, patolog hamda avtomashinaning stoykalarining holatlari. Bo'laveradi. Va do'stlar, mana eshiklarimiz, salon prostoy holati. Plex tortilgan orqa labovoy yon bosh kishining oynalariga mana holatlar. Orqa kiralarning ko'rinishlari. Ko'ringlarchi? Xo'p. Bagajga keladigan bo'lsak, mana o'rtoqlar, benzinda yursangiz mana sizlarga mana shuncha bagajlar bonus Nexia 2 dan. Xo'p, zapas balon, damkrat. Qani, ashu bitta ko'rsatib qo'yaylik chakalar. Ko'ringlar o'z ko'zingizlar bilan umuman gaz qo'yilmagan. Qo'yilganda teshigi bo'lardi, paribom u. Va mana sizlarga holati, bu tomondan ko'rinishlari. Zapas balonlar bor, damkrat kulichlarigacha. Nech pul aytyapsiz aka buni? 2.5 ming bor. Variantchi? Naqqa. Naqqa. Barterchi? Naqqa bo'lsa ham. Do'stlar, pul kerak. Faqat naqdga 4500 kamini qilib beramiz demoqda. Bankdan pul olsa bo'lsa kerak. Bo'laveradi. U ham bir kunda bitayapti agar dokumentlar to'tki bo'lsa. Bir kunda o'rtoqlar. Bunga hozir 1.5 ming 2 ming puli bo'lsa, qolganini bankdan olsa bo'laveradi. Do'stlar, xohlasizlar 2 yilgacha, xohlasizlar shunaqa banklar 3 yilgacha olib ketaverasizlar. Aka, naqdga qanaqa endi bir to'rda atrofda bitkazamiz? Bitkazamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-411-37-11. 93 kodi bilan 411-37-11. Hurmatli do'stlar, to'rni atrofda bitkazib beraman deyapti. Mana Nexia 2 olib minib ketaverasizlar. Navbatdagisi Nexia 1, 2002-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi yengil obsijit bo'lgan.
Aka, kaltagi bo'lsa aytib qo'ying. Kaltagi yo'q. Yurgan qancha deb qo'y. 195 65 15 yumshoq razmerdagi balonlarimiz ko'ryapsizlar holatini. Xo'p, 500 dan o'tgan. Qayerdagi mashina? Ye? Qayerdagi hozir. Ochinchi mo'ni atpechatgan bu yo. Yo'q, mana eshik. Ha. Negrovkasi bor ekanda. Negrovka qildirib qo'yasizlar. Linonim, Polex sidinya chexollarimiz, kojinni va salon. Aha. Torpeda, orqa tomon, pataloglar hamda avtomashina mana sizlarga mana bunaqangi stoykalarning ko'rinishlari. Ko'rasizlar va do'stlar mana holatlari, eshiklari hamda pastki qismlari. Aka, motor, xadavoy, korobka. Nima kamchilik bor mashinada? Hamma yerga javob. Shopper topsak bo'ldi, qolgan hamma yo'q, xudo xolasi ideal darajada. Sonus tramblyor, gidravlikalari bor, antipriz va eng asosiy so'ragan bratlarga padraniklari va mana bu chok qismlari. Holatlari gazlar. Benzin yuramı kim? Bu sitir çüz sitir. Yeçilgen mi yeçilmegen mi? Bir katok teşir tırıp uğraşarak ya. Çıkarımızdan haber yok. Çünkü doyma etemem. Usta bulan çıkıyorlar. Öz başım çayını kılıp şart çıkmamıyorlar diyeyim ben. Kuluf. Orkan açın çi bir körelik çi. Valla gel orka tamamdan görmüş. Trolley süvete, stalon süvete. Peki. Ama okka yuguradı bilmanım. Hazır görüyoruz bagajını. Orka tamamında görüp durup sizler. Temir, metan, gaz balon, zapas balon, hamda polları. Gecanım digenlerge pol kısımlarının korunuşları. Ve bu tamamdan hem korunuş polları. Ön tamamdan korunuş çok kısımlar hakeler. Hamda çap tamamdan bana sizlerge xoratları. Narxidan gapirayım hakem. 2500. Ha, 3.5. Naqd 2.5 ga berasizmi? Tilimdan chiqib ketdi. Yo'q, yo'q. Ushbu pasta bitam aka mashina. Variantchi variant. Variant. Necha pul borga variant? 1000 pul borga ketam? 1.5. Bo'laveradi. 1500 pul borga kelar variantga. Naqdga ham chiroyli qilib berasiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 2002 Asvijit bo'lgan o'rtoqlar 500 ming atrofida yurgan mashina. Teknik holat ham yo'q, xudo xolasa yaxshi ukam deyapti. 3500 kami bor, 1500 puli borgan variantga gaplashib o'ramiz ukam demoqda. Telefon qilasizlar. 99-692-07-23. Akar aloqaga chiqinglar. Bozoringiz bersin, brat. Sog' bo'ling.